eng yomoni shundaki, ko'p paytda ikkinchi ayol bo'layotganda niyatni noto'g'ri qo'yishadi. Niyat ham shunaqaki, ayolidan ajrashib, oilasi buziladi, imonga keladi. Va biz birga oila bo'lib yashaymiz. Birovning buzilgan uyi, buzilgan ini ustida siz o'zingizni, uyingizni, iningizni qura olmaysiz, qizlar. Bo'lmaydi bunaqa. U yerda siz baxtli bo'la olmaysiz. Baxtli bo'lgan taqdiringizda ham bir muddat bo'ladi. Ana undan keyin albatta sinovlar boshlanadi. Sizni salomatligingiz bilan sinovlar, boshqa-boshqa, chunki vijdon degan tushuncha bor. Va vijdon har birimiz ichimizda bor. Ana o'sha vijdon, men uni yo'q desak, men uni men vijdonim qiynalmayapti desak ham, aslida juda ham qiynaladi.